Hammaga salom bo'ldi. Streamos kanaliga xush kelibsiz. Bugungi videomda men serverdagi mistiklarni tekshirib ko'raman va u yerdagi qanaqa resurslar olishni va u yerda qanchalik boyib ketish to'g'risidagi ma'lumotlarni sizlar bilan bilib olamiz. Siz monarxiya serverda o'ynayman va bu yerda bir qancha mistiklar turi bor. Bugungi videomda men sizlar bilan birgalikda qanaqa mistiklar borligini va u yerdan qanaqa resurslar olishligini bilib olamiz. Aytgancha aytishdan chiqmasin, o'zim Telegram kanalimda hozir konkurs qilyapman. Agar sizga ham qiziq bo'lsa, agar Telegram kanalimga o'tib o'sha yerda qatnashishingiz mumkin bo'ladi. 20-aprelgacha sizda g'alaba qozonish imkoniyati bor. Agar men bilan birgalikda serverda o'ynamoqchi bo'lsangiz, mana shu sayt orqali kirishingiz mumkin bo'ladi. Men sizlarni kutaman. Serverda yana bir yangilik qo'shildi. Endi siz O'zbekistondan turgan holda donat sotib olishingiz mumkin. Oldinlar ham bo'lar edi, lekin afsuski oldinlari, demak, yevroda, USDda, dollarda bo'lardi. Endi esa o'zbek so'mda ham sotib olsa bo'ladi. Server saytga kirib bo'lganimizdan so'ng bu yerda demak endi o'zimizga kerak bo'lgan narsani talab olamiz. Agar demak tilda muammo bo'lgan bo'lsa, hech qisi yo'q. Demak, shunchaki o'sha nuqtani tepada bosamiz va bu yerda demak перевести knopkasi chiqadi. Bu demak tarjima qilish degani va buni demak avtomatik tarzda Google tomonidan o'zbek tiliga tarjima qilsak ham bo'ladi. Mana talab olamiz va bu yerda ko'rishingiz mumkinki, hamma narsa demak o'zimiz tiliga tarjima qilindi. Xo'p, endi esa bizga kerak bo'lgan tovarni talab olamiz. Hozir video uchun demak geo kerak bo'ladi. Shuning uchun valyuta bo'limi talab o'zimizga demak geolarni tanlashni bosamiz. Demak o'zimizni demak добавить knopkasini bosamiz mana bu yerda bu qo'shish degani va dalani bosamiz va bu yerda endi o'yinimiz demak o'yindagi o'zimizni shaxsiy nikimiz yozib olishimiz kerak bo'ladi. Mana shu joyga ehtiyot bo'linglar va o'zlaringizning niklaringizni to'ppa-to'g'ri yozinglar. Endi esa kartinaga qo'sh knopkasini bosamiz va bu yerda demak geomizni ko'rishimiz mumkin. To'g'risi aytsam, menga 100 geo juda ham kamlik qiladi. Shuning uchun 1000 geo o'ylaymanki menga yetarlicha bo'ladi. Shuning uchun demak mana bu yerda количество degan joyni hozir 10 ga ko'paytiramiz va bizga 1000 geo taqdim etilishi kerak. Demak mana bu yerda demak 10 yozamiz bolalar va bu degani demak biz 1 ni 10 ga ko'paytiramiz. Xo'p. Endi esa установить количествосini bosamiz va bu yerda ko'rishingiz mumkin 10.90 bo'lyapti. Bu hozirchalik yevroda bolalar, xavotirmanglar, bu o'zbekka aylanadi. Va bu yerda demak geolar ham hammasi yaxshi. Xo'p. Emailimizni farqi yo'q bolalar, qanaqa qo'yishimizdan keyinchalik esa bizdan talab qilinadigan narsa bu mana bu yerda demak 3 ta galochkani bosishimiz kerak bo'ladi. Summamizni hammasini tekshirib olamiz, to'g'ri qildikmi? Hammasi ajoyib. Endi ko'ngilni tinch qilish uchun. Xo'p, keyinchalik esa demak pastda knopka bor va o'shani bosamiz va bu yerda demak sayt ochiladi. Sayt ochilgandan so'ng mana yevro yozilgan va bu yerda demak o'zbek so'm yozilgan. Demak menga 164 so'm bo'lar ekan, juda ham yaxshi. Buni yevroga almashtirsa ham bo'ladi va 164 mingga ham almashtirsa bo'ladi. Xo'p, keyinchalik esa bu yerda demak yana o'sha demak nimamizni yozamiz, emailimizni, farqi yo'q qanaqa email bo'lishidan qat'iy nazar. Xo'p, keyinchalik esa bu yerdan talab qilinadigan narsa o'zimizning demak kartalarimizni, buni hammasini nima o'ylaymanki o'zlaringiz qilasizlar va tushunasizlar. Agar qanaqadir muammolar yoki tushunarsiz holatlar bo'lgan bo'lsa, qo'llab-quvvatlashga yoki adminga murojaat qilishingiz mumkin. Unda biz boshladik. Bilasiz, serverda donat do'kon bor va donat do'kon orqali biz o'zimizga mistik tanlashimiz mumkin bo'ladi. Masalan, donat bo'limiga o'tamiz va bu yerda demak privat мистический сундук degani bor. Demak, o'zimizni mistik sanduqimizni chorlash degan ma'noni bildiradi va bu yerda древние руины Эдем, Багровый сад, усадьба degani bor. Bu demak to'rttasi. Eng oddiysi demak древние руины 39 demak nima geo turar ekan bolalar 59, 99 va oxirgisi 129 ekan. To'g'risi aytsam qimmat bo'ladi deb o'ylagandim, lekin juda ham arzon ekan. Mana shu videoda bugungi hamma mistiklarni biringidan sotib olamiz va ularni har birini ochib ko'ramiz. Bizning demak birinchi mistigimiz bu demak qadimiy xarobalardan boshlanadi. Usim bilan demak qulay joy tanlagan holda mana shu joyni tanlab oldik va bu yerda demak mistikni bosdik va uni spawn qildik. Ko'rishingiz mumkin bo'lar, mistik demak spawn bo'ldi. Demak biz tayyorlanyapmiz. Demak ko'rishingiz mumkin mana shu demak 1, 2 ta, 3 ta demak bu yerda sanduq bor ekan. Adashmasam agar buni o'zi server tomonidan avtomatik paydo bo'lsa agar bu yerda demak 4 ta bo'ladi. Lekin biz o'zimiz chaqirganimiz uchun 3 ta bo'ldi bola, hech qisi yo'q, baribir zo'r bo'ldi. Bizga demak kalitlar ham kerak bo'ladi. Kalit orqali biz demak bu yerda ochsak ham bo'ladi. Birinchi demak kalit bilan shuni ochamiz va bu yerdagi resurslarni ko'rishimiz mumkin. Yo, bu resurslarni qaranglar, bu yerda demak olmosli resurslar. Video davomida bundan ham zo'rroq resurslarni hali ko'rishingiz mumkin bolalar. Bu demak bizning mistigimizni birinchisi, ko'ryapsizmi? Birinchi mistikdanoq mana shunaqa resurslarni olishimiz mumkin. Resurslarni yig'atgan paytimizda ba'zi bir o'yinchilar o'zini eshib qoldik. Shuning uchun tezagina uyga qaytishga to'g'ri keldi. Shuning uchun demak home komandasini yozdik va uyga demak tezagina tepa qilib o'zimizning narsalarimizni saqlashimiz kerak edi. Va menda yana bitta resurs pak bor, agar sizlarga kerak bo'lsa, mana shu resurs pakni demak Telegram kanalimda qoldiraman. Bu resurs pakda shunchaki demak knopkani bosgan holda o'zlaringiz resurslarini sanduqqa joylashlaringiz mumkin bo'ladi. Bu demak o'zlaringizni ko'p vaqtlaringizni tejab qoladi. Aytib mistika tepa qildik, chunki bu yerda oxirgi sanduq qolgan edi. Shuning uchun demak oxirgi sanduqni ochdik. Yo, bu yerda qanaqadir notanish o'yinchilarni ko'rib qoldik. Shuning uchun demak hozircha ularga e'tibor bermaymiz va bu yerda qanaqadir qilishni olamiz.
olamiz. Kelinglar, mana bu o'yinchilarni o'ldiramiz. Ko'rinmas o'yinchilar ham keldi va bu yerda demak bola chiqib ketdi choq o'yinda. Xo'p, demak bo'lmasa bu yerdagi resurslarni hammasini bo'lmasa yig'ib olamiz. Demak, kerakli resurslar ham bor bu yerda. Bizga hozir kerakli narsalar kerak. Chunki bu yerda hozir almazli bolalar kelsa agar bu resurslarni saqlash ehtimoli juda ham kamroq bo'ladi. Bu yerda to'g'ri aytsam hozirchalik zo'r o'yinchilarni ko'rmayapman. Mana buni demak startda yurgan bolalar bor ekan. Mayli bularni bo'lmasa hozir oradan chiqarishimiz kerak bo'ladi. Yo'q, qanaqadir nizir bola keldi, yo'qdir bo'lish kerak bo'ldi. Bu yerda resurslar qolgan tekshiruvlarchi yo'q. Bu yerda kerakli narsalar qolmagan bo'ladi, lekin cho'ntagimizga yig'gancha hamma narsalarni olishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda ba'zi bir o'yinchilar demak juda ham tez yetib kelishdi bo'la o'ylagandimki juda ham vaqt bizda ko'p bo'ladi va bu narsalarni saqlashimiz mumkin bo'ladi deb o'ylagandim, lekin bo'lmasa mana bu shitni o'zi sindirish kerak bo'ladi. Demak, shitni sindirdik. Endi esa qilich bilan o'ldiramiz bunday qilib. Mana bu bolani taniysizlarmi? Bu bolani taniyman bo'lar, juda ham yaxshi bo'laydi. Demak, buni ham demak yo'ldan chiqaramiz, oradan chiqaramiz bo'lar. Xo'p. Demak, ko'rishlaringiz mumkin, inventarimiz mana sekinlik bilan bola to'lyapti. Ozgina panikadaman, chunki demak shuncha hujum qilishda endi xomga tepa qilamiz va bu yerdagi resurslarni hammasini sanduqqa yuklaymiz. Bizning ikkinchi missiyamiz bu Eden bo'ladi. O'zimizga qulaygina joy tanlab oldik. Endi bo'lmasa o'zimizni missiyamiz yana bir bor spawn qilamiz. Yo'q, qani missiyamiz shumi? U tepada ekan. Yo'q, qanchalik tepada spawn bo'ldi. To'g'risi aytsam bir tomondan bu yaxshi, chunki bizga oddiy o'yinchilar demak yetib kelish juda ham qiyin bo'ladi va ularga demak ko'p vaqtni oladi bo'lar. Bo'lmasa hozir o'zimizni teammateimiz o'zimizga demak spawn qildirib olamiz bo'lar do'stimizni. Xo'p, mana do'stimiz menga demak tepa qildi. Endi bo'lmasa demak kalida orqali o'zimizni demak hozir sanduqlarimizni birin-ketin ochamiz bo'lmasa. Unda bo'lmasa sanduqimizni ochib ko'ramiz va bu yerdagi resurslarni ko'raylikchi. Qanaqa resurslar? Yo'q, bu resurslarni qaranglar bo'lar. Yaltirashni ko'ryapsizlarmi? Birdaniga bo'lmasa hammasini ochamiz. Yo'q, bu resurslarni qaranglar. Elitralar bor ekan bo'lar. To'g'risi ham elitralar. Hammasi bunaqa bo'lmaydi bo'lar. Yo'q, resurslarni ko'ryapsizlarmi? Maslahat beraman bo'lar, o'zlaringizga mana shunaqa missiyalarni olishga va bironta uzoq joyga borib spawn qilishlaringizga. To'g'risi aytsam bu juda ham yaxshi demak natija. Qanaqadir o'yinchilar kelyapti, elitran kiyamiz va bu yerdan bo'la surish kerak edi. Tezgina orqamdan qanaqadir nizar yetib kelyapti bo'lar. Ehtiyot bo'lish kerak. Men uyga xomga demak tepa qilishga ulgurdim. Yo'q, bu resurslarni qaranglar qanchalik ko'pligini bo'lar, resurslarning zo'rligini ko'ryapsizlar. Bularni hammasini bo'lsa hozir sanduqqa yuklaymiz. U yerda qanaqadir zo'r tiyinchilar bordi bo'lar. Tezgina bo'lsa hozir orqaga qaytamiz va u yerdagi resurslarni yana olishimiz kerak bo'ladi. Ozgina kutish kerak. Menda KD bo'lyapti bo'lar, sabr qilaman. Missiyaga spawn qildim va bu yerda ko'rayotgan narsalar qanaqa bor ekan. Yo'q, bu yerda oddiy narsalar qolibdi-yu. Mayli chiqsa yo'q endi. O'zimizni yana ham zo'rroq missiyamizni spawn qilish payti keldi. Endi esa pog'onamiz ozgina kuchaytiramiz va Bagroy Sad deganni spawn qilamiz. Agar buni tarjimasi qiziq bo'lsa, agar bu qirmiz bog' degan ma'noni bildiradi. Sizning yuzasidan biz koordinataga yetib berishingiz mumkin. 3000 koordinataga bo'lib yetib keldik. To'g'ri aytsam bu juda ham yuqori koordinata. Shuning uchun bo'lmasa demak o'zimizda Bagroy Sadni demak spawn qildiramiz va let's go unda spawn qilamiz bo'la. Yo'q, nima bo'lyapti demak mana tepaga demak itarib tashladi va mana demak Bagroy Sadimiz bo'la spawn bo'ldi. Yo'q, ko'ryapsizlarmi qanaqa kattalikda bo'ldi bu. O'ylaymanki bu yerda hech kim yetib kelmaydi. Shuning uchun birdaniga demak tezagina ochamiz va bu yerdagi resurslarni ko'rishlaringiz mumkin. Nezarit narsalar demak tezagina ochamiz bo'la. Resurslarni ko'rib olinglar. Mana shunaqa demak resurslar bor. Bundan ham zo'r resurslar tushishi mumkin. Bu random bo'la. Elitra bor ekan bo'la. Elitran to'g'risi ham narxi juda ham qimmat bo'la bu serverda. Nezarit kiyimlarni qaranglar bo'la. Ichimliklar hammasini sekinlik bilan emas, tezlik bilan hammasini yig'ib olish kerak bo'la. Hammasini bosamiz, hammasini olish kerak bo'la. Optlarni qaranglar bo'la. Ichimliklarni, ender piyorlarni qaranglar, hammasi yig'ib olish kerak bo'la. Demak, boshqa o'yinchilar kelmasdan oldin bularni demak yig'ib olishimiz kerak. Narsani ogohlantirib o'taman. Messi kelgan paytda bo'la doim moset qilib qo'yishni unutmanglar, chunki bu juda ham o'zlaringizni katta vaqtlar tejab qoladi va resurslarni ko'proq olishga yordam beradi. Unga tezagina tepa qilib olib, endi esa bu yerdagi barcha narsalarimizni sanduqqa demak o'zimizning resurs pakimiz orqali tezagina yuklaymiz. Aytib missiyaga tepa qilgan paytimda do'stim bu yerdagi barcha resurslarni bazaga yetibdi. Shuning uchun endi boshqa missiyaga o'tsak ham bo'laveradi. Deysa, eng oxirgi missiyaga ham yetib keldik. Bu missiyaning nomi o'ylaymanki hammalaringiz bilasizlar. Unda boshladik. Va mana ko'rishingiz mumkin biz RTBda va koordinataga borib berishingiz mumkin. Minus demak 2000 koordinata bo'ladi va 3000 qisqachamiz bu yerda ko'ryapsizlar. Nether bloklar, nether kiyimlar, nether kirkalar hammasi bo'ladi. Netherdan qilingan narsalar. Yo'q, ichimliklarni qaranglar, donat ichimliklar ham bor ekan. Har xil optlar bor ekan. To'g'risi ham bu narsalarni auksionga solsa agar bizdan boy o'yinchi bo'lmasa kerak bu serverda. Resurslarni olayotgan paytimizda orqamizdan toperlar keldi. Shuning uchun shuncha o'zimizga kerak bo'lgan barcha narsalarni yig'dik va bu yerdan surishga demak ulgurdik deb o'ylayman va tezagina demak home deb yozamiz va bu yerdan bo'la chiqib ketishimiz kerak. Chunki bu
yerda demak o'sha toperlar bu joyni topdi. Shuning uchun demak tezagina xomga tepa qildik va bu yerdagi barcha narsalarni o'z uyimizga qoldirdik. Va nihoyat tirik qolishga ulgurdik va barcha narsalarni sanduqqa yukladik.